turmush qurganingizga bir necha yillar bo'ldi. Hammasi yaxshi. Uy, ish, joy, munosabatlar. Ammo birgina muammo sizni qiynab kelmoqda. Bu farzandsizlik muammosi. Bugungi videomizda siz bilan bepushtlik haqida, qachon va kimga murojaat qilishlik haqida va u qanday holatlarga sizga sabab bo'lishi mumkinligi haqida ilmiy va ochiq suhbatlashib o'tamiz. Bugungi kunga kelib dunyo statistik ma'lumotlariga ko'ra bepushtlik har bitta 6 oiladan birida, ya'ni bu 50-60% ni tashkil qilib kelmoqda. Bunga asosiy sabablar bu ayol kishi organizmiga bog'liq bo'lgan sabablar bor va erkak kishi organizmiga bog'liq bo'lgan sabablar mavjud. Ayol kishi organizmiga bog'liq sabablar. Birinchisi bu tuxum hujayrani vaqtida yetilmasligi yoki bo'lmasam yetilgan tuxum hujayrani vaqtida yorilmasligi bo'lishi mumkin. Ikkinchi sabab bu ayol kishi organizmida bachadon va bachadon naylari bilan anatomik bog'liqlik bo'lgan holatlar sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni bachadonda o'zgarishlar turli xildagi yoki bo'lmasam bachadon naylarini o'tkazuvchanligi buzilish holatlari, o'tkazuvchanlik yopilib qolgan holatlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam bachadon naylarini turli xil kasalliklari bo'lishi mumkin. Keyingisi bu demak erkak organizm bilan bog'liq muammolar, bu urug' foizini juda ham past bo'lishi yoki sifat darajasini juda ham kam bo'lishi, sifat darajasi nisbatan kamayib ketganligi yoki bo'lmasam yana shunday holatlar bor, azospermiya deyiladi, urug' hujayralarini erkak kishida umuman chiqmasligi, ya'ni tuxumlarda bo'lishi mumkin, lekin demak aloqa paytida urug' hujayralarini chiqmaslik holatlari bo'lishi mumkin. Va yana to'rtinchi holat bor, bu idiopatik, ya'ni immunologik bepushtlik deyiladi. Barchasi yaxshi bo'lishi mumkin, ya'ni tuxum hujayra ayol organizmida yetilishi mumkin, yorilishi mumkin, erkak urug' faoliyatlari ham yetarli darajada bo'lishi mumkin, lekin homiladorlik yuzaga kelmaydi. Bu immunologik, ya'ni idiopatik bepushtlik deyiladi. Ya'ni bunda urug' hujayra bilan demak ayol organizmidagi tuxum hujayralarini chachishi bir-biriga qo'shilishda muammo bo'ladi. Ya'ni bunda qanday yoki bo'lmasam tuxum hujayrani fermentlarida o'zgarishlar bo'lsa, mitoxondrial, ya'ni hujayra ichki qismida qandaydir muammolar bo'lsa, barchasi yaxshi bo'lganda ham urug'lanish sodir bo'lmasligi mumkin. Qachon demak bepushtlik tashxisi qo'yiladi? Qachonki erkak va ayol demak saqlovchi vositalarsiz qo'llanmaganda, jinsiy demak aloqalar regular ravishda bo'lganda, 35 yoshgacha bo'lganda, 2 yil davomida agar homiladorlik biz ola olmasak, 35 yoshdan keyin 1 yil davomida homiladorlik olinmasa, bepushtlik tashxisi qo'yiladi. Bepushtlik birlamchi va ikkilamchi bo'lishi mumkin. Shuni ham farqiga borishingiz kerak. Birlamchi bepushtlik bu hech qachon hali homiladorlik yuzaga kelmaganda birlamchi bepushtlik qo'yiladi. Ikkilamchi bepushtlik esa bu demak sizda homiladorlik bo'lgan yoki tug'ruq bo'lgan va keyingi homiladorlik yuzaga kelmaganda 1 yil mobaynida bunda ikkilamchi bepushtlik tashxisi qo'yiladi. Va bunda demak asosiy hozirgi bugungi kunga kelib yana biz aytamiz, o'sha 50% ayolga 50% erkakka bog'liq bo'lsa, ko'proq biz ayol kishi organizmini ko'rib chiqadigan bo'lsak, sizda agar ultra tug'ish tekshiruviga borganingiz tuxum hujayralaringizni zaxirasini tekshirish tavsiya etiladi. Ya'ni bunda ultra tug'ish tekshiruvida o'ng va chap tuxumdonlarni o'lchamlari, unda ichidagi antral, ya'ni zapas sizda follikullar soni nechtaligi ko'rib baholanadi. Agar umuman tuxum hujayralar zaxirasi qolmagan bo'lsa, biz AMG, ya'ni anti-Müller gormonini tuxum hujayralar zaxirasi o'zi organizmda bormi, yo'qmi, shu demak usulda tekshirilib boriladi. Bu ham ertalab och qoringa ayol kishi organizmini tekshirish uchun topshiriladi sizda va biz bundan nimani, ya'ni sizda tuxum hujayralarini zaxirasi qancha qolgani tekshiriladi. Albatta, agar sizda tuxum hujayralar zaxirasi kam qolgan bo'lsa, siz juda shoshilishingiz kerak, chunki biz aytamiz reproduktologiyada tuxum hujayra zaxirasi sizda antral follikullar soni bu brilliantga teng deymiz. Uni keyinchalik agar u yo'qolib borsa, biz hech qanaqa uni boyliklarga, hech qanaqa brilliantlarga biz almashmaymiz deb aytamiz, chunki uni bizni qaytadan paydo qilib qo'yishimiz, o'tga boshqa hujayrani solib qo'yishimiz mumkin emas. Shuning uchun agar sizda AMG miqdoringiz bir sonidan pasayishib boshlagan bo'lsa va ultra tovush tekshiruvida sizda hujayralar soni juda ham kamayib ketgan bo'lsa, siz zudlik bilan reproduktologga murojaat qilishingiz kerak. Chunki sizda homiladorlikni agar o'zingizda tabiiy bo'lmayotgan bo'lsa, qo'shimcha reproduktiv texnologiyalardan foydalanish tavsiya etiladi. Yoki bo'lmasam shunaqa holatlar bo'ladiki,
ayol kishi hali turmushga chiqmagan yoki hali rejalashtirmagan turmushga chiqishni, lekin farzand ko'rish rejasi bor. Biz kechiktirilgan onalik programmasi asosida tuxum hujayralar zaxirasi keskin kamayishni boshlagan bo'lsa, tuxum hujayralarni biz yetiltirib olib, muzlatib banking qilib qo'yishimiz mumkin. Keyin qachon ayol kishi masalan karyerasi, ishi bo'lishi mumkin, keyinchalik turmushga chiqqanda foydalanish uchun albatta zaxirada tuxum hujayralar soni bo'lishi kerak. Xuddi shunday holat erkaklarda ham bo'lishi mumkin. Ularda biz FSH, LG gormonlarini tekshiramiz. Agar erkaklarda urug' soni keskin kamayishni boshlagan bo'lsa, gormonlari FSH, LG gormonlari yuqori bo'lishni boshlagan bo'lsa, zudlik bilan reproduktologga murojaat qilib, urug' demak spermatozoidlarni biz o'sha kerakli bo'lgan miqdorini muzlatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Chunki keyinchalik siz hali ekoga tayyorgarlik ko'rib yoki boshqa reproduktiv texnologiyalardan foydalanguningizgacha urug' hujayralar soni va tuxum hujayralar soni qolmaslik ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Ana shunday holatlarda biz muzlatilgan tuxum hujayra va muzlatilgan urug' hujayralardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bepushtlik bilan asosan reproduktolog shifokor shug'ullanish kerak. Chunki reproduktolog shifokor sizda tuxum hujayralarini soni, urug' hujayralarini soni, gormonlarni miqdoriga qarab, qaysi usul bilan sizga tezroq homiladorlikka erishishingiz haqida to'liq ma'lumot beradi va to'g'ri tanlov olib borish kerak bo'ladi. Chunki har bitta yo'qotilayotgan vaqt bu juda ham qadrli hisoblanadi. Boya yuqorida aytib o'tganimdek, sizni tabiiy ravishda ham Alloh taolo shunaqa yaratganki, ayol kishi organizmi yil o'tgan sari tuxum hujayralarining zaxirasi soni kamayib boradi. Qaysidir ayollarda demak tug'ilgandan soni zaxira ko'p bo'ladi va keyinchalik demak bu sekin-sekin yo'qolish natijasida kamayib boradi. Qaysidir ayollarimizda tug'ilgandan o'sha zaxira kam bo'lib tug'iladi. Ya'ni bunda ayollarimizda tekshiruvlarni o'tkazganimizda o'sha yosh bo'lishlariga qaramay, bizni praktik keyslarimizda ham 20-25 yoshdagi qizlarimiz murojaat qilishganda, demak juftliklarimizda tuxum hujayra soni kam ko'riladi. Ana shunday holatlarda demak sizda oldin biz check-uplardan o'tkazib, tekshirib, tuxum hujayralarining sifati baholanadi. Har oyda ovulyatsiya bo'lyaptimi, yo'qmi, buni ko'rib boriladi va sizga to'g'ri tanlov beriladi. 1-2 oy vaqt beriladi, 3-4 ta sikl kuzatiladi. Agar sizda tabiiy homiladorlik bo'lishga qandaydir to'sqinliklar bo'layotgan bo'lsa, qo'shimcha reproduktiv texnologiyalardan foydalanishni tavsiya etamiz. Bulardan birinchisi bu bachadon ichki inseminatsiyasi bo'lishi mumkin va keyingi usul bu bachadon ichki inseminatsiyasi ham yordam bermasa, reproduktolog shifokoringiz demak sizda ko'rsatmalar bo'yicha ekstrakorporal ulug'lantirish, ya'ni eko usuldan foydalanishi mumkin. Eko usulni ham o'zini bir necha bosqichlari, o'zini demak turli xil ko'rinishlari mavjud. Qaysi birini tanlashni esa bu sizning programmaga olingandan keyin sizdagi ko'rsatmalar asosida tanlab beriladi. Bepushtlikni ko'pincha noto'g'ri fikr bor, faqatgina ayol kishi organizmida sababchi va ayol sababchi deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri fikr. Bugungi kunga kelib statistik ma'lumotlarga ko'ra 50% erkaklarga ham bu bepushtlikning sabablari juda ko'p bog'liq. Ya'ni bunda qanday sabablar bo'lishi mumkin? Erkak urug' sifatlarini pastligi, miqdorini pastligi hamda turli xildagi erkak organizmida gormonal o'zgarishlarni mavjudligi, ya'ni insulinni balonlashishi, turli xildagi gormonlarni o'zgarishi va eng muhimi zararli odatlar. Hozirgi juda ko'p rivojlanib kelayotgan mamlakatlarda uchraydigan uyqusizlik, stressni yuqori darajada bo'lishi va turli xildagi zararli odatlardan bu hozir bilamiz, biz ofisda o'tiradigan ishlar juda ham ko'p, kam harakatlik, ya'ni harakatni pasayishi ham bu urug' hujayralarini erkaklarda demak sifatini va miqdorini pasayishiga olib kelyapti va bizga murojaat qilgan juftliklarimizni ko'pchiligida hali yosh bo'lishlariga qaramasdan urug' darajasini juda ham pastligi va sifat darajasi juda ham pastligini biz bunga tekshirib amin bo'lib kelyapmiz. Shuning uchun demak erkaklarimizga ham bog'liq bo'lgan bepushtliklar soni bugungi kunga kelib 50-60% ni tashkil qilib kelmoqda. Demak, qachon shifokorga murojaat qilish kerak? Agar siz 30 yoshdan kichik bo'lsangiz, 1 yil davomida saqlamasdan jinsiy aloqalar bo'lganda va sizda homiladorlik bo'lmayotgan bo'lsa, albatta reproduktolog shifokorga murojaat qilishingiz kerak. 30 yoshdan yuqori juftliklarimiz esa 6 oy mobaynida demak jinsiy aloqalar muntazam bo'lib, saqlanuvchi vositalardan foydalanmaganda homiladorlik ola olmayotgan bo'lsangiz, albatta siz zudlik bilan shifokorga, ya'ni reproduktolog shifokorga to'g'ri murojaat qilishingiz kerak va albatta sizga organizmingizni tekshirgan holda kerakli bo'lgan usullardan yordam berish maqsadga muvofiq
bo'ladi. Farzand bu oilalar uchun eng katta baxt hisoblanadi. Sizda homiladorlik kechikayotgan bo'lsa, bu ayb emas. Bu shunchaki tibbiy masala hisoblanadi. Albatta, siz o'z vaqtida shifokorga murojaat qilishingiz, to'g'ri sog'lom turmush tarziga rioya qilishingiz va eng muhimi umidsizlik bo'lmasligi kerak. Umidni aslo yo'qotmang. O'z vaqtida shifokorga murojaat qiling va bu umidni sizga biz beramiz, harakat qilamiz berishga. Ya'ni siz ona bo'lasiz klinikasiga murojaat qiling. Bugungi kunga kelib minglab oilalarni farzandli bo'lishlariga sababchi bo'layotgan bizni klinikamizda sizga to'g'ri tashxis qo'yilib, to'g'ri davo choralari olib borib, albatta farzandli bo'lishingizga o'z hissamizni qo'shamiz inshaalloh.